Akam bo'lasiz kanalini brendi bor-da, bu brend. Bu brend mashina yangi. Salon degani brendimiz shu. Mən adamlar etdiyə bu çox inanmadım. İnanmadım bu olmaganda yalan deyişdi. Mənə Xudoga beyda şükür. Mənə haqqoniy oyun ekan. Mənə maşınımızdı. Özünüz barıb alıb keldiniz. Özüm barıb tələb alıb keldim mən. Ha gözüm bilan görüb qatars qılıb alıb keldim. Mənə Rishton. Rishton rayonumuz məhəlləmizə kirib keldik mənə. Ya xeybatka bolamiz nishon. Hurmatli yurtdoshlar, mana bugun meni bolajonim Rossiyada akam bolasi o'ynada o'ynab, Kobalt sohibi bo'ldi. Barcha musofirlarga aytmoqchiman, hammalaring o'ynanglar va yutinglar. Hech bo'lmasa meni o'g'limga o'xshab bitta Kobalt sohibi bo'linglar. Mana shu o'yinda boshqargan ukajonlarimiz deb Alloh omadini bersin. Ilohim bizga o'xshagan xonadonlarga quvonch bilan yangi mashinalarni olib kelishda charchamanglar. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Yaxshi kunlarda yana mana shunaqa mashinalarni olib kelinglar. Yaxshi kunlarda bilan uchrashib yuraveraylik. Musofir yurgan ukalar, akalar. Mana akam bolasi o'yinida, Xudo xolasa, mana o'g'limiz Kobalt o'yinida, lotere o'yinida Kobalt sohibi bo'ldi. Mana Kobaltni qabul qildik. Salon 24 pechat. Nasib qilsin Allohim. Hammaga buyursin, hammalaring o'ynanglar. Probega qancha ekan? Probega 0, 34 ming o'g'il, 0 pashti. Pashti 0. Uyga chekigan. Yurmagan mashina salon. Hozir vodiyga, Rishton, Boston. Yaxshi masjid yerda turibmiz, Allohni uyida. Musofirlarga hammalaring o'ynanglar, yutinglar. Hammalaring uydagilarni xursand qilinglar. Tashkilotchilarga rahmat. Yurtimiz tinch bo'lsin. Hammalar o'ynanglar, hammalar uyda xursandchilik bo'laversin. Hurmatli musofirlar, Toshkentga borib, o'g'limiz Rossiyada Sverdlovsk shahrida o'ynab, akam bolasi lotereyadan o'ynab, ko'p sohibi bo'ldi. Haqqoniy ekan. Mana Xudoga shukr. Qo'limizga boshlanib berdi mana. Rahmat. Sizlar ham o'ynanglar. Sizlarning uyingizda shunaqa yutuq bo'lsin. Thank you.
hurmatli musofirlar, Toshkentga borib, o'g'limiz Rossiyada Sverdlovsk shahrida o'ynab, akam bolaslatrasdan o'ynab, ko'p sohibi bo'ldi. Haqqoniy ekan. Mana Xudoga shukr, qo'limizga boshlanib berdim mana. Rahmat. Sizlar ham o'ynanglar. Sizlar yulangda shunaqa yutuq bo'lsin. Hab mana odamlar ettiga bu ko'p ishonmadi ham. Ishonmadi ham bu bo'lmaganda yolg'on deydi. Mana Xudoga beda shukr. Mana haqqoniy o'yin ekan. Mana mashinamizni o'zingiz borib olib keldingiz. O'zim borib tanlab olib keldim mana. Ha, ko'zim bilan ko'rib, notaris qilib olib keldim. Mana Rishton. Rishton rayonimizning mahallamizga kirib keldik mana. Hurmatli aziz yurtdoshlar, mana bugun meni bolajonim Rossiyada akam bolasi o'ynada o'ynab Kobol sohibi bo'ldi. Barcha musofirlarga aytmoqchiman, hammalaring o'ynanglar va yutinglar. Hech bo'lmasa meni o'g'limga o'xshab bitta Kobol sohibi bo'linglar. Mana shu o'yinda boshqargan ukajonlarimiz deb Alloh omadini bersin. Ilohim bizga o'xshagan xonadonlarga quvonch bilan yangi mashinalarni olib kelishda charchamanglar. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Yaxshi kunlarda yana mana shunaqa mashinalarni olib kelinglar. Yaxshi kunlarda bilan uchrashib yuraveraylik. Hammalaringga rahmat. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum Farg'ona Rishton. Charchamasdan bizni kutib bu issiqlarda keling aka. Aka yonimga keling. Keling aka yonimga. Voy buva, hoji buva nasib bo'lsa. Mana shunaqa mashinalar yana kesin deganlar bitta qarsak.
Akam Bulas kanalini brendi bordi, bu brend. Bu brend moshina yangi salon degani brendimiz shu. Nasib bo'lsa sizga moshinani dokumenti, shartnomasi kaliti. Bir ko'taring. Endi shu dil yurakdagi gaplaringiz, dil so'zlaringiz nima deydi? Shu xalqqa, hamsiyaga, qishloqqa, vatanga. Avvalambor assalomu alaykum aziz qandosh urug'lar, jigarlarim, qo'shnilarim. Mana o'g'lim musofir yurtda, Rossiyada akam bolasi kanalida o'ynab, natara o'ynab shu Kobul sohibi bo'ldi. Ko'p odam endi har xil gaplar bo'ldi, boshqalar bo'ldi. Mana haqqoni aka, mana olib keldik, xudoga shukr. Hammani bo'lishib musobaqa bo'lgan bolalar o'ynasin, yutsin, hammasi unga bundan ham zo'ri kelsin, qo'shiqlab kelsin, hammasi omadini bersin. Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar, qo'shnilar, mahalladoshlar. Mana bugun meni o'g'lim musofir yurtlarda musofirlar o'yini bo'lgan ekansiz, natariya o'yinida Kobul sohibi bo'ldi. Allohim ilohim, har bir bolajonlarimizga, safarda yurganlarimizga omad bersin. Hammasi hech bo'lmasa men o'g'limchalik Kobul sohibi bo'lsin. Hamma xonadonlarga yaxshi-yaxshi mashinalar kelsin. Ilohim, sizlar mana shu o'yinni boshqargan ko'jonlarimiz, Alloh sizlarga omadlaringni bersin. Bizga o'xshagan xonadonlarga quvonch bilan mana shunaqa chiroyli mashinalarni olib kelishda charchamanglar. Hammalaringda o'g'illaring, ukalaring o'ynasin, yutsin va mana shu bittadan mashinani sohibi bo'lsin. Barchalariga rahmat. Sabr dedik-ku, voy, sabr dedik-ku, sabr tagi oltin ekanmi, bor ekanmi, haqiqat. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, bo'ston ahli. Mana bugun Muhammad Yusufni, Muhammad Yusuf shunday chiroyli mashinalar sohibi bo'pti, ilohim. Alloh hammaga nasib qilsin, bu ham bir mo'jiza. Hammaga nasib qilsa juda qiyin bo'lgan narsa, lekin nasib qildi, Allohga shukr. Nasib qilsin, xayrli, barakotli bo'lib kelsin, to'ylarimizga, yaxshi kunlarimizga xizmat qilsin. Ilohim, hamma musofir yurtda yurgan bolajonlarimiz, o'zimda boraman bu yerda, qaynog'alarim, qarindosh urug' jiyanlarim, hammalariga omad tilayman. Safarlari bexatar bo'lsin, ilohim. Hammalari baxtlarga shunaqa chiroyli mashinalarda sohibi bo'lsin, ilohim. Sizlarga ham rahmat, ilohim. Tanjonlaring sog' bo'lsin. Harakatlaringga Alloh hamisha barakot berib, sog' salomat bo'lib, hammani suyuntirib yuraveringlar, ilohim. Rahmat.